Men ayolumdan şüphelenmem. Ayolum titrib, men bilan turmush qurganga o'xshayapti. Yaxshi ko'radigan kızım, meni aldab yurib shekilli. Men yakında uylandim. Qanday qilib isbotlashim mumkin? Aloqa qilganda qon kelmadi. U titrgan bo'lsa kerak. Men shunaqa fikrdaman. Lekin savollar juda ko'p keladi menga. Bizga titrganmi qiz? Titirmaganmi? Qanday bilsak bo'ladi degan savol o'rtaga qo'yiladi. Bugun mana shu haqida gaplashib o'tamiz. Ya'ni qiz bola titrganligini qanday qilib bilsa bo'ladi? Buni uy sharoitida bilsa bo'ladimi yoki yo'qmi? Gaplashib o'tamiz. Sizda jinsiy aloqada erta boshlanish bo'lyapti. Jinsiy aloqadan siz va ayolingiz qoniqmayapsiz. Endi buni yechimi bor. Bunda sizlarga soft men spray prolongatorini tavsiya qilaman. Buni jinsiy aloqadan oldin ola boshiga sepiladi. 10-15 daqiqa kutib, buni yuvib tashab, jinsiy aloqada orgazmni cho'qqisi yetkishni boshlasangiz bo'ladi. Soft men spray prolongatori jinsiy aloqada erta boshlanish kasalligini davolashda va jinsiy aloqa vaqtini 15 daqiqadan 40 daqiqagacha uzaytirib berishda yordam beradi. Seksual hayotingizni rang-barang qilishda, ayolingizni lazzat nimaligini his qilishda yordam beradi. Endi jinsiy hayotingiz o'zgacha bo'ladi. Soft men spray prolongatorni O'zbekistonda istalgan dorixonalardan so'rashingiz mumkin. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan kamina doktor Sabirov, endokrinolog, androlog, seksopatolog. Do'stlar, bunaqa savollar hozirgi kunda juda ko'p. Bu videoni so'zib o'tirmayman. Oddiy, sodda qilib aytib o'taman. Qon kelmasa qiz emas degani xato fikr. Buni juda ko'p martaba aytganman. Yana aytaman. Hammada ham qon kelmasligi mumkin birinchi jinsiy aloqada. Bunga sabab nima? Qizlik pardasi elastik bo'lishi mumkin yoki qizlik pardasida qon tomirlari kam bo'lib, jinsiy aloqa vaqti, birinchi jinsiy aloqa vaqti qattiq qo'rquv, hayajon hisobiga qon tomirlar spazm bo'ladi, ya'ni qisilib qoladi. Aloqa qilsangiz qon kelmasligi mumkin. Qachon qon keladi? Agar shu holat bo'lsa, borib baniga, hammomga kirib yuvingan payt qon kelishi mumkin. Endi agar qon kelmasa, siz uni haydab solishga haqingiz yo'q. Sizga maslahatim sud med ekspertiziga borib tekshirtirishingiz kerak bo'ladi. Endi boya savolimizga ham qaytamiz. Tiktirganmi yoki yo'qmi bilish uchun ham sud med ekspertiziga borishni maslahat beramiz. Na ginekolog, na boshqa, na o'zingiz uy sharoitida buni bilsangiz bo'ladi. Buning uchun sud med ekspertiza bor. Har o'zingiz yashayotgan viloyatda sud med ekspertiza bo'ladi. Mana shu joyga borasiz va tekshirtirasiz. Agar titrgan bo'lsa yoki qizlik pardasi bo'lmasa, aloqada bo'lgan bo'lsa, sud med ekspertiza buni albatta sizga tasdiqlab beradi. Oddiy qilib aytdim, sud med ekspertizaga borib tekshirtirasiz. Va mana shu internetda tarqalib ketgan har xil videoroliklarga ishonmang. Bu degani, ya'ni mana shunaqa qilsa, u titrgan bo'lsa bilsang bo'ladi deb. Yo'q. Qayerdan bilasiz, u titrmagandir. Siz bitta odamni, bitta kelinni gunohiga qolib ketasiz. Agar nohaq tuhmat qilib, sen qiz emas ekansan deb uni ajratib o'rsangiz, uni umri, hayoti keyin vobshe boshqacha bo'lib ketadi. Shuning uchun agar shubhangiz bo'lsa, vaqtni o'tkazmasdan darhol sud med ekspertizaga borib tekshirtiring. Do'stlar, bugungi ma'lumotlarimiz qisqacha bo'ldi, lekin lo'nda va tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Hammaga katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Gumon imondan ayiradi.